Assalomu alaykum aziz obunachilarim. Mana bugun yana sizlar bilan ko'rishib turganimdan nihoyatda xursandman. Bugun sizlarga antyurium gulini detkalarini fitil usulda o'stirish sirlarini ko'rsatib o'tmoqchiman. Mana e'tibor bering. Antyurium gulini fitilni qilib 1,5 oy oldin ekkandim. Hozir mana suvini ichib bo'lgan. Mana shunaqa одноразовый idishga ekib olganman. Mana bu antyuriumni kasal tanasi edi. Mana barglari, mana shu barglari shu soz qoldi. Обработка qilib olganimdan keyin, lekin ekkanimdan keyin mana natijasini qarang. Juda ko'p detkalar chiqardi. Bu detkalarning hech qaysi yo'q edi mana. Eng quvonarlisi mana bu yoqda gul ham ko'rsatyapti. Mana shunaqa issiq iqlimga antyurium gulimiz moslashib oldi. Mana bunisi ham xuddi shunday. Mana detkachalari. Detkalarni e'tibor bering, rosa ko'p detkalar uyg'ongan mana. Mana shuncha detka uyg'ondi. Mana barchasini barglari hali yangi. Lekin bunda hali gul ko'ringani yo'q. Aglanemani ham shu usulda, fitil usulda ekdim. Buni ildizlari mana juda yaxshi, tez o'sadigan beozor sortlarimizdan. Va mana sipatigimizni ham mana shunaqa usulda ekib oldim mana ildizlari. Buni ildizlari ham yaxshi joylashib oldi. Tuprog'ini ko'rsatib o'tmoqchiman bularni. Tuprog'i Agrobalt Verxovый torf. Mana shunaqa. Ichiga faqat torf bilan penoplast va fitosparin bilan ugol, drevesniy ugolni aralashtirib mana shunaqa tuproq tayyorlab olganman. Mana juda ham yengil, loy bo'lib balchiqlanib qolmaydigan mana shunaqa tuproqda bu gullarimiz turibdi. Faqat mana shu tuproqni o'zi mana ipi tagini teshib olganman va mana bunday fitilni ip o'tkazganman. Qalin emas, ingichkaroq. Qalin bo'lsa juda ko'p suv tortib namlik yuqori bo'lib ketishi mumkin. Shu hisobda bularga doim sprey qilmasam ham bularni o'sishi juda yaxshi. Antyurium sipatiklar monokaliy fosfatni juda yaxshi ko'radi. Mana monokaliy fosfat. Mana shunaqa idishga solib qo'yganman, qulay bo'lishi uchun. Hozir bularga udobrini tayyorlab beraman. Mana sirkon. Bu stimulyator vazifasini ham bajaradi. Ya'ni o'sishni, stresslarni yo'qotib, o'sishni yo'lga qo'yib oladi. Hozir kun issiq bo'lishiga qaramasdan gullar qiynalmay chiqishi uchun bu udobrini juda ham yaxshi. Sababi xonada haroratimiz o'zgarishi. Xona gullari uchun
juda yaxshi yana bir ozuqamiz bu pereks, vodorod pereks. Mana 3% eritmasi. Ana endi bularni barchasini mana 1 litrli suvga tayyorlab olamiz. E'tibor bering. Mana manakali fosfat. Mana. Shuncha olsangiz, hozir ko'rsatay boshidan. Mana shuncha olsangiz yetadi. Faqat fiyolkalarga bunday miqdor ko'plik qiladi. Mana sirkonni ochig'i mana shunaqa ampulada bo'ladi 1 grammlik. Bundan 2-3 tomchi yetadi. Uch tomchi. Chunki kuchli stimulyator hisoblanadi bu. 3 bo'ldi. Qolganini yana qaytarib qo'yib bemalol ishlatsangiz bo'laveradi. Perekstadan iki uch tomchi ishlatsangiz bo'ladi. Hozir bundan ham nomiga bundan ham 2 tomchi tomizamiz. Bo'ldi. Bu udobreya juda ham gullarga foydali. Agronimalarga, faqat fiyolkalarga bu kuchlilik qiladi bu doza. Mana aralashtirib oldik. Endi gullarimizni tagiga oz-oz quyib chiqamiz. Bu udobreniani sprey qilsangiz ham bo'ladi gullarga. Mana e'tibor bering, suv qurib ketgan, lekin hali tuprog'ini nami yetarli. Shunday bo'lsa ham suv solib qo'yish kerak, sababi tuproq juda qurib ketgandan keyin fitil ip ishlamay qoladi. Ammo suv qurigandan keyin 2-3 kun ham bemalol fitil ip ishlaydigan holatda turadi, sababi o'sha tortib olingan suv shu kungacha yetadi. Hozir kun issiqligiga qarab, lekin
muddati ilgariroq bo'lishi mumkin. Mana suvni qancha solganimni ham e'tibor bering. Idish bilan suvni orasida masofa qolishi kerak. Mana shunday holda. Bir oydan oshiq vaqt bo'ldi bularni o'tkazganimga. Keyin bularni kuzatishda davom etib, yana sizlarga video qilib ko'rsatib o'taman. Videomiz mana shulardan iborat edi, qisqa videomiz. Keyingi videolarda ko'rishguncha sog' bo'ling, omon bo'ling azizlarim.